Assalomu alaykum, obunachilar. Sizlar sog'liqlar yaxshimi? Ya bugun bolalar навес boshladi. Xudo xohlasa, shularni bir qator ko'rsatib o'taman. Mana shunday навес lar kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat etaverasizlar. Telefon nomerlarini ham qo'yib ketaman. Telefon orasida sifatlatib, konkretlatib sotib beramiz. Yana 6 ga 4lik profil. Bellar загрузка oladi. Bellar ham beklanadi, загрузка olib. Bellar bir qator законный suv bo'ladi. Hozir 1 kvartira debdamiz. 1 kvartira debdi. Bir qator zanglar ham tozalanib, keyin краска uriladi. Yana hozir bu tozalangani bu. Краска nelar, zanglar ham tozalanib, hamma yerdan yana сварка lar urilib, положение charxlanib, bunday qilib tuziladi. O'ralariga. Oqshom boshlabdi ekanlar, men yo'l oldi ekanlar, taxlab turaman. Mana, Xudo xohlasa, hozir deshani chiqarib qo'ygan qoshlarimiz ham bor, shularni ham ko'rsatib ketaman. Mana bitib turgan yana eshigimiz. Bir 6 ga 6 profil ram. Ich tarafi 4 ga 4lik profil qo'yilgan. Endi 15 kundan qana zamok joyi ochilmagan. Zamok joyi ochilmagan ekan. Eshigimiz ham tayyor ustanib. Buni bir xo'jalikka ro'za Ramazon oyida yordam etib qo'yib beryapmiz. Mot shundaylar xayriya etib. Xayriya eshigimiz, Xudo xohlasa, qo'yganlarimizdan olib borib qo'yganlarimizdan Xudo qo'yib video olamizdan qo'yib beramiz, Xudo xohlasa, nasib etsa. Ama darvozalarimiz заготовка turib turibdi. Bularning ham egalari bor. Xudo xohlasa, краска larini urib, bir atari germetiklar urilgan, шпаклёвка lar ham mavjud, yaratib urilgan. Arg'lar заготовка lar ham bahorda qo'yiladi. Avvalgi guzakda olingan. Shu hozir краска sini urmang, bahorda urib berasizlar deyasi. Shunga sexda turibdi, bir qator tozalab, zanglarni tozalab urib beramiz bahorda, Xudo xohlasa. Endi bahor ham keldi. 5-6 kuni shu suvoqdan burun dedik, suvoqdan burun qo'yib beringlar dedi. Shunga qarab planlashtirib, краска larni urib, konkret etib, zakonlashib qo'yib beramiz. Yana peshonda qoshlar. Навес ham uzunlik uzun. Yana bunda 2 qosh, ichanda 3 qosh. Voy. Necha metr? Навес. Uzunligi 10 metr, eni ne? Eni 5 metr ekan, 5 10 deymi? Shunday. Bu kasasini fermalari bular. Mana shu Olimboy ishlab yuribdi shuni Sarvar bilan. Turistlar videoga olib ketdi. Ustalar aytadi, biza mashinani ko'rsatib o'ting deydi, reklama etib deydi. Sotiladimi? Bo'ldi, hozir o'taman. Yana Xudo xohlasa, ham endi шлифовка etib, заготовка etib, краска tayyorlab qo'yadirlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, obuna bo'ling, like bosing, boy bo'ling. Yana usta keldi. Hamma ish. Ishlar esa baraka. Kim shunday xizmatlarimiz bo'lsa, telefon orasida telefon nomerlarini qo'yib ketamiz. Qo'ldan поддержка etib qo'llab-quvvatlaymiz, azizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.